Assalamu alaikum. Welcome back to New Concept English Book 1. Today is Monday, November 18th, 2019. Now let's dive right into our lesson for today. Our lesson today is lesson 137. And the topic of today's lesson is a pleasant dream. As usual, we'll start with the new words and expressions. So please read after me, okay? Number 1, football. Football. Number 2, football pools. Football pools. Number 3, win. Win. Number 4, world. World. Number 5, poor. Poor. Number 6, depend. Depend. Xo'sh, savdoshlar yuqorida yangi so'zlarning o'qilish ahvolini ko'rdik, endi ma'nolari bilan tanishib chiqsak, number 1, football. Bu futbol degan gap, anglamoqli bilyapsiz. Ahang tarjimasi bilan ag'ango bizmi. Bir bilish tegishlik muhim narsa shu so'z to'g'riliqda, savdoshlar. Futbol deyilganda Amerikada zaytun to'p qartilgan futbol, okay? Ama Amerika'nın başka, dünyanın başka yerlerinde qandaq futbol deb ataydi futbolni. Lekin o'rtaq, mayli Amerikada bo'lsin, mayli dunyoning boshqa yerlarida bo'lsin, o'rtaq ishlatilgan yana bir atalıq bor, bu bo'lsa soccer. Demakchi, sizningki anglag'uchingizningki kim bo'lishiga bog'liq, masalan, qanday gap qilishingiz. Başqalarga xato tushuncha paydo qilib qo'yishning oldini olish uchun, boshqalarni qaymoqtirib qo'yishning oldini olish uchun eng bexatar usulni qaysi? Soccer deb atash futbolni. Okay? Soccer desak, bu umumiy atalg'u, mayli Amerikada bo'lsin, mayli dunyoning boshqa yerlarida bo'lsin, soccer desak, futbolni ko'rsatadi. Hamda futbol deb ishlatib qolsa, demakchi, agar Amerikada bo'lsa, u zaytun to'p degan ma'noni olib qoldi, demakchi. Amerika'nın sırtı da elbette futbol degan ma'nosi var. Okay? Bu futbol to'g'riliq so'zlab qo'yilgan bir qo'shimcha gap, lekin muhim gap. Number 2, football pools. Bo'liqi futbol qima o'yini degan gap. Masalan, bo'lib Angliyada bir qadar moda bir qima o'yini. Masalan, qaysi komanda ustida dapaliqi kishilar do tikib qima o'ynaydigan bir ish bor. Maxsus shu qima o'yinini ko'rsatib shu football pools degan jumla. Ya'ni futbol qima o'yini degan gap. All right, number 3, win. Win degani utish, savdoshlarga ma'lum bu so'z, biz o'rgangan bir qadam, win. Number 4, world. World degan dunyo. Okay? Number 5, poor. Poor degan bu amaliyot savdoshlarga ma'lum so'z, biz koni bir darsda o'rgangan. Bu kambag'al, namrat, bechora degan ma'nosi bor. Poor in deb bir darsda o'rgangan. Bunun köşküsü yok değil, lekin ayolning köşküsü var degandek aslida bir mazmun ifodalangan bir dars yodimda bor cho'qim. Mashunda poor in deydi u. Bechora in deb demakchi, poorning keyin bechoradan boshqa namrat, kambag'al degan ma'nosi bor. Okay, number 6, depend. Depend degan tayinish degan gap. Masalan, he depends on me desak nima bo'ldi? U menga tayinli degan gap bo'ldi, turmushda demakchi. U menga qarashliq degandek ma'no bildirdi. Qisqasi depend degan tayinish, qarashliq bo'lib qilish degandek ma'nosi. Bugungi darsimizda sal alaydiroq bir ma'no oldi. Buni konkret shu dialogni o'rganganda ko'ramiz. Okay? Xo'sh, tuanda biz dialog o'rganamiz. Dialogni o'rganishdan burun oldin bilan savolni o'rganadigan bo'lganda qaysi savol bu? What would Julie like to do if she had the money? Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi deydi. Yoki Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi agar uningda pul bo'lgan bo'lsa deydi. Nima degan gap bu? Agar uningda pul bo'lgan bo'lsa yoki agar pul bo'lgan bo'lsa, Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi deydi. Bunda anglamoqlar bu bir shartli jumla. Agar mundamda bo'lsa, mundamda degandek-ku. Okay, ya'ni shartli jumla degan qanday jumla shu ma'lum bir ishninki bo'lish bo'lmasligi yana bir ishni oldingi shart qiladi bu. Demakchi, shu shart aslida bo'ladi ya bo'lmaydi. Gapim tushunishlik. Ma mushu savolga kelsak, hozir men degan
Mas'ulga masalan, agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi degan gapdan chiqib turdi. Bu bir qiyosan shartli jumla. Okay? Qiyosan shartli jumla. Ma'lum bu qiyosan shartli jumla degan nima? Bu shartli jumla degan shartli jumla bir xil bo'lmamdi. Bu qiyosan, miyosan deb gaplarmi deganda, albatta qiyosan shartli jumlani nimaga selishtirib aytgan gap bu odatdagi shartli jumlaga. Bularningki konkret farqini hali dialogda tafsiliy tushuntirib qo'ymayman. Okay? Azroq ta'xir qilsangiz. Uzun gapning qisqasi munu jumlani qiyosan shartli jumla ekan deb tushunsangiz bo'ldi. Ya'ni amaliyotda unda bo'lmaydigan, ya'ni amaliyotda unda hech nima yo'q. Bu faqat qiyos bilan deyilayotgan gap. Agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi deb. Mana Juliening puli, uningda pul bor. Yoki bo'lmasa uningda pul bo'lmoqchi, bu ehtimollikni yo'qri. Demakchi, uningda pul bo'lsa, bu nima ish qiladi deb amaliy nuqtadan yoki bo'lmasa reallik ehtimollikning yuqoriligi jihatidan aytmayapti, balki bir xil qiyosan da'vatdir gapni. Okay? Men yana desam, yana murakkablashib shunday gap qolganini hali dialogni o'rganganda ko'rasiz. Okay, bundan so'ng shu sonni esimizda tutaylik. Agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi degan jumlani esimizda tutib turib dialog o'rganamiz hozir. Okay? Mush savolga javob topamiz oxirida. Har asma bu darsning nimasini temasini demay qarang. Pleasant ni bilasiz, albatta ko'ngilga yoqadigan deganda işte bir gap bu pleasant degan. Konu bir darsda o'rgangan to'qizalqi. Havo klimatini so'zlagan darsda pleasant climate deb. Kishiga yoqadigan klimat, havo klimati degandek. Shu demakchi kishiga yoqadigan, ko'ngillikidagi, işte go'zal degandek işte bir so'z pleasant degan. Dream degan tush albatta. Demakchi buni qanday a pleasant dreamni güzel bir tush yoki bir go'zal tush deb olsam xato emas, okay? Qo'shimda olsa, zodi qanday bir tushgan bu. Yoki Julie'da agar pul bo'lgan bo'lsa, uni nima qilishni xohlagan bo'ladi degan shu savolni cho'rida turib hozir biz dialogni o'rganib chiqaylik. Qarang, oldindan men rasmga bir qarab olsangiz, mana ikki safhadan bir tush ko'rgil turibdi. Shundoqqa er bilan ayol. Okay? No, qiyosan bir gaplarni degil turibdi, tush ko'rib. Xo'sh, amasa Julie tush ko'rib tursan, uxlamayotdi deb qolmang, bularni uxlamay turib tush ko'rib demoqchi. Xiyoliy bir gaplarni qilish qilib turibdi demoqchi. Julie bunda deb boshlabdi gapni qarang. Mana aytishni qo'ysiz-ku. Are you doing the football pools, Brian? Yana bir qator. Are you doing the football pools, Brian? Desa Brian dedi, yes, I've nearly finished, Julie. Yes, I've nearly finished, Julie. Julie. I'm sure we'll win something this week. I'm sure we'll win something this week. This is Julie Nimdedo. You always say that. You always say that. But we never win anything. But we never win anything. What will you do if you win a lot of money? What will you do if you win a lot of money? This is Brian. If I win a lot of money, I'll buy you a mink coat. If I win a lot of money, I'll buy you a mink coat. This is Julie. I don't want a mink coat. I don't want a mink coat. I want to see the world. I want to see the world. This is Brian. All right. All right.
If we win a lot of money, we'll travel around the world and we'll stay at the best hotels. If we win a lot of money, we'll travel around the world and we'll stay at the best hotels. Then we'll return home and buy a big house in the country. Then we'll return home and buy a big house in the country. We'll have a beautiful garden and this is Julie dedi. Qarasаңыз Brian'ның гепи tügümepti. Tügümey we'll have a beautiful garden and deb turishig'a shaqqidi Julie gepini bölüp plan Brian'ның dedi. But if we spend all that money, we'll be poor again. But if we spend all that money, we'll be poor again. What'll we do then? What'll we do then? Manınki what will ninki qısqartılıp lan what'll deb o'qilib qolgan bilatsız qo'y. What'll we do then? Desa Brian, if we spend all the money, we'll try and win the football pools again. If we spend all the money, we'll try and win the football pools again. This is Julie. It's a pleasant dream, but everything depends on if. It's a pleasant dream, but everything depends on if. Hoş arkadaşlar. Qayta dialogni videoni sal keyinga yandırıp qayta jiq anlap doğrap agishib o'qishni o'zingiz qila olasiz. Unda o'zingiz qilib qoldi, qancha jiq o'qib mashq qilsangiz, qancha jiq anlab o'qib mashq qilsangiz shuncha yaxshi. Okay? Xo'sh. Dialogning tarjimasini ko'rsak qarang. Julie bunda boshladi gapni. Are you doing the football pools, Brian? degan gap bu. Siz futbol qilma o'yinini qilatamsiz degan gap bu. Are you doing? Siz qilatamsiz, ha? Hozirgi davomlashayotgan zamonda so'ralayotgan savol bu. Ha, demakchi siz qilatamsiz nimani? Futbol qilma o'yinini, amaliyotda shu futbol qilma o'yinini o'ynayotamsiz demakchi bu yerda. Okay? Yoki futbol qilma o'yiniga doti qilatamsiz degandek bundaq tushunsak bo'ladi. Doing deganni shu qilatamsiz, shu ishni shu doti qilatamsiz yoki qilma g'alqi nima tushiryapsiz doti qilatamsiz deb aytsak ham muvofiq bo'ladi aka. Siz futbol qilma o'yiniga doti qilatamsiz Brian deb so'radi. Deyli Brian deb javob berdi. Yes, I've nearly finished, Julie. I've nearly finished. Now I've finished degan majmul shaklidan ko'ryapsiz degan hozirgi bitgan zamon shakli. Ha. Ya'ni I've finished degani men tugitib bo'ldim degan gap bu. Finish degan tugitish. Ha. I've finished degan bo'lsa, men tugitib bo'ldim degan bo'ladi. Nearly out the mal. Nearly bilan ifodalangan jumla bu. Nearly degan asosan degan gap. Demak, asosan tugitib bo'ldim degani az qolib qoldi degan gap bu. Ha, unda hozir tugitay deb qoldim deb asosan bo'ldi Uyg'urchada. Okay? I'm tugitay deb qoldim Julie. I've nearly finished. Okay? Develop, I'm sure we'll win something this week. Nima degan gap bu? We'll win something this weekend. We will win something. Ya'ni biz ustimiz bir narsani this week bu hafta. Degan gap bu bir narsa ustimiz bu hafta degan gap bu. Oldida I'm sure that ya'ni men jazmlashtira olmaymanki biz bu hafta bir nima ustimiz deb. We'll win something this week, okay? Ya'ni we'll win degan oddiy keladigan zaman bu tushunyapsiz. We will qisqartib will deb evatadi buni bilyapsiz. Okay? Ya'ni Julie boshlagan gapni Brian siz futbol qilma o'yiniga doti qilatamsiz desa Brian deb javob berdi. Julie men tugitay deb qoldim dedi-ku.
deb bo'lib, men jazmlashtira olaman, biz bu hafta cho'qim biz bu hafta bir nima ustimiz deydi. Okay? Keldigan zaman bilan ifodaladi. Xo'sh, bu gapni anglab Julie nima dedi? You always say that. Siz doim shunday deysiz. You always say that. Siz doim deysiz uni yoki Uyg'urchada siz doim uni deysiz degan gap. Siz doim shunday deysiz degan gap bu. But we never win anything. Lekin biz never degan hech qachon degan gap. Undan so'ng win anything bir narsa ustanmaymiz degan gap bu. Hech qachon bir narsa ustanmaymiz. Ya'ni siz doim shunday deysiz, lekin biz hech qachon bir narsa ustanmaymiz yoki utmaymiz degan gap bu. Deb bo'lib, what will you do? Siz nima qilasiz deb kelgusi zamonda so'rayapti. What will you do deb. Siz nima qilasiz dedi. Nima bo'lsa? If you win a lot of money. Agar siz tutsangiz naytijiq pulni degan gap qo'yini. Ifni savodoshlar uchratgan, agar uchratmagan bo'lsangiz, bugun uchratdik deyli. If degan shu agar degan gap bu birligi shu nima shartli jumlalar ishlatildi. Ya'ni agar bunda bo'lsa, bunda bo'ladi degandek-ku. Bu bir shartli jumla buni bilyapsiz. Ammo jumlani what will you do if you win a lot of money qanday olamiz? Siz nima ish qilasiz agar siz jiq pul, natijiq pulni tutib olsangiz degan gapni biz agar siz jiq pul tutib olsangiz nima ish qilasiz deb olsak bo'ldi Uyg'urchada. Okay? Endi xo'sh, mishak kelganda savolashlarning diqqatiga sunadigan bu jumla qanday? Odatdagi shartli jumla hisoblanadi. Qarang, nima degan gap bu odatdagi shartli jumla degan. Qarang. Will degan keldigan zamonninki oldi qo'shilg'uchi deb tushunaylik. Bu yerdagi demakchiman. Bu ikki jumladan tuzilgan bir murakkab jumla va ikki oddiy jumladan tuzilgan bir murakkab jumla demakchi. Oldidagi qismi, ya'ni birinchi oddiy jumla qaysi? What will you do? Bu birinchi oddiy jumla. Ikkinchi oddiy jumla qaysi? If you win a lot of money. Ya'ni ikkidan oddiy jumladan tuzilgan bir murakkab jumla desak, birinchi oddiy jumla qanday ifodalanadi? Qaysi zamonda ifodalanadi? Odatdagi keldigan zamonda ifodalanadi. Ikkinchi jumla-chi, ikkinchi oddiy jumla odatdagi hozirgi oddiy zamonda, ya'ni hozirgi oddiy zamonda ifodalanadi. Shundaqmi? What will you do? Odatdagi keldigan zaman if you win a lot of money. Odatdagi hozirgi oddiy zaman yoki oddiy hozirgi zaman. Shundaqmi? Demakchi, bu shartli jumla, shu if ni o'z ichiga olgan shu shartli jumla. Bir murakkab shartli jumla jumla. Hozirgidek, hozir men degandek 20 keldigan zaman bilan oddiy keldigan zaman bilan qolgan 20 oddiy hozirgi zaman bilan ifodalansa, qanday buni odatdagi shartli jumla deb ataymiz. Xo'sh, unda bo'lsa odatli shartli jumla ma'lum boshda deganda qilgandingiz qiyosan shartli jumla deb. Xo'sh, unda ajning bilan bo'lgan boshqasining farqini desangiz, endi keldi qashayga qarang. Ma hozirgi gap nima gap? Masalan, what will you do if you win a lot of money deganni men nima dedim hozir? Bu odatdagi shartli jumla dedim bu. Buni odatdagi shartli jumla qilgan nima? Will bilan asosida tushunishli bo'ladi. Will bilan win. Buni odatdagi shartli jumla qilgan. Xo'sh, shunda bo'lsa, nima degan gap bu will bilan win desangiz, will deganimiz, ya'ni willni o'z ichiga olgan oddiy jumla, what will you do degan jumla demakchi. Oddiy keldigan zaman-ku, anandan keyin winni o'z ichiga olgan oddiy jumla-chi bu qanday zaman? Oddiy hozirgi zaman, shundaqmi yoki hozirgi oddiy zaman. Unda bo'lsa, shundaq oddiy keldigan zaman bilan oddiy hozirgi zamondan tuzilgan shundaq shartli jumla, ya'ni ifni o'z ichiga olgan shartli jumla qanday? Odatdagi shartli jumla deb ataladi. Okay, bu ehtimolligi yuqori bo'lgan ish, yuz berish ehtimolligi yuqori bo'lgan ish-mi? Esingizda tutib turmani, Dajab duduqlab ketdimi? Xo'sh, amsa ma'lum chaqan degan abayq gapni, misol qiyosan shartli jumla deganingiz nima desangiz, shu gapni shu qiyosan shartli jumlaga o'zgartirib bo'ldi. Masalan, qarang, what
would you do if you won a lot of money desek qanday bu odatdagi nimadan odatdagi qiyos jumladan odatdagi qiyos jumladan kechiring odatdagi shartli jumladan qiyosan shartli jumlaga o'zgarib ketdi deymiz okay ya'ni qiyosan shartli jumla qanday bo'ladi ekan bayqa oddiy shartli jumladagi will would bo'lib kelsa ya'ni willni would ga o'zgartirsak whenni want ga o'zgartirsak demakchi would degan amaliyotda willninki o'tgan zaman o'tgan o'tgan keladigan zaman shakli g'uma would degan willninki gapni tushunishlik tushunyapsiz nima demoqchi bo'lganimni ma would deganimiz willninki o'tgan keladigan zaman shakli ma whencho yoki o'tgan shakli desak ham bo'ladi amaliyotda o'tgan shakli o'tgan keladigan zaman shakli degan shu o'tgan zamonda ishlatilgan shakli degan gap ma would degan ma when bilan one ning munosabati nima undaqda one degan when ning o'tgan zaman shakli demakchi agar asli shaklda kelsa ya'ni will when deb kelsa bundaq bu jumlani qandaq if bo'lgan jumlani da'vatmanjimi if ni o'z ichiga olgan ya'ni shartli jumlani da'vatman will win deb kelsa bundaq holatda demoqchiman birinchi jumlada buni odatdagi shartli jumla deymiz agar will win deb bundaq asli shaklida emas bu will bilan win la balki will would ga o'zgarib win o'tgan zaman shakli o'zgarib bundaq won bo'lib kelsa qandaq bu qiyosan shartli jumlaga aylanib ketadi gapni tushunishlikmi qiyosan shartli jumla degan nima amaliyotdan to'limijroq butunlay xiyoliy qiyosan deyilgan bir gap ya'ni ikkinchi jumlani tarjima qilib bersam og'zingizga qarang siz agar jiq pulni tutgan bo'lsangiz nima qilatdingiz degan gap nima qilatdingiz birinchi jumlachi siz jiq pul tutib olsangiz nima qilasiz shuni aniq chiqib turibdi ikkisining farqi jiq pul tutib olsangiz nima qilasiz degan shu pul tutish oldida turyapsiz buning ehtimolligi intayin yuqori unda nima qilasiz degan amaliy bir shartli jumla amaliy shartli jumla amaliyotga to'limi yaqin shartli jumla birinchi jumla ikkinchi jumlachi amaliyotdan jiroq balki bir xil qiyosiy ya'ni qiyosan ya'ni xiyoliy bir xil deyotgan qiyosan deylik qiyosan deyotgan gap ya'ni agar jiq pul tutib olgan bo'lsangiz nima qilgan bo'ladingiz degandekchu gapni tushunishmi mayli qanday bo'lishidan qat'iy nazar mayli oddiy shartli jumla bo'lsin mayli qiyosan shartli jumla bo'lsin ish qilib har holda bir tushunch paydo bo'ldi qalbingizda shundaqku amisa ma jumlani nima deb olib ekanmiz ma what will you do if you win a lot of money deganni buni oddiy yoki odatdagi shartli jumla deb turib agar siz pul tutib olsangiz nima qilasiz deb olamiz okay Brian bu gapga nima deb javob berdi qarang if I win a lot of money I'll buy you a mink coat agar men jiq pul tutib olsam sizga bir bulg'un terisi paltosi olib beraman degan gap bu if I win a lot of money I'll buy you a mink coat bu qiyosan shartli jumla emas balki odatdagi shartli jumla jumla amaliyotga to'limi yaqin ya'ni agar pul tutib olsam bundoq qilib berma agar jiq pul tutib olsam bundoq qilib berma deb amaliyotni da'vatlarga qiyosni demoqchi amaliy bo'ladigan bir ishni da'vat okay Julie nima dedi u gapni anglab I don't want a mink coat mening bulg'un terisi paltosi og'im yo'q degan gap I don't want a mink coat okay deb bo'lib I want to see the world mening dunyoni ko'rgim bor dedi I want to see the world tushundingiz mening dunyoni ko'rgim bor desa Brian dedi all right bo'ladi dedi if we win a lot of money we'll travel around the world and we'll stay at the best hotels ta'sirmas majmuni tushunishmi bu shu win deb pelni asl shakli qilyotidi travel degan pelni asl shakli qilyotidi ya'ni travel deyman we will deb qilyotidi ya'ni miyadimi we will deb qilyotidi demakchi bu ahvolni qandaq bu ahvoldagi ifodalangan majmuni ya'ni pelni asl shakli va will deb bunday qilayotgan jumlani odatdagi shartli jumla deydiq ya'ni amaliyotga intayin yaqin bir ish bu shundaqku unda bo'lsa unda qolamiz agar biz jiq bo'lsak if we win a lot of money we'll travel around the world biz dunyoni
aylanib sayohat qilamiz degan gap. Travel round the world. Travel degan sayohat qilish, round degan aylanib degan gap shu. Round degan yumaloq deganda kitobning ma'nosi, men adam round the world degan shu dunyoni aylanib degan ma'nosi. Travel around the world degan shu dunyoni aylanib sayohat qilamiz deydi. And we'll stay at the best hotels. Shundaqla eng yaxshi best hotels degan eng yaxshi mehmonxonalar degan gap bu. Istaydigan turish, ya'ni eng yaxshi mehmonxonalarda turamiz deydi. Deb bo'lib, then we'll return home and buy a big house in the country. Then we'll return home, biz uyga qaytib kelamiz and buy a big house. Setiwalmaqchi bir cho'ng uyni in the country, sahrada deydi. Ya'ni sahradan bir cho'ng uy setiwalmaqchi deydi. Shundaqmi? Deb bo'lib, we'll have a beautiful garden and degan kelganda Julie gapni bo'lib o'tdi. Qarab. Nima degan gap bu? We'll have a beautiful garden degan. Bizda bo'ladi bir chiroyli gullik va deb gapni deydiganda Julie dedi, but if we spend all that money, we'll be poor again. But lekin if we spend all that money, agar biz xarjlasak ashpulning hammasini, all that money, ashpulning hammasini, we'll be poor again. We will be poor again. Biz bo'lamiz kambag'al yana kambag'al bo'lib qolamiz degan gap bu. Bu qandaq? If we spend degan fe'lning asl shakli we will deb qilyapti. Demakchi ma'qul if jumla yana shartli jumla yana odatdagi shartli jumla. Shundaqmi? Ko'rdingiz, hozirga qadar biz odatli shartli jumlalarni ko'rdik bu dialogda. Hargizalqi qiyosan shartli jumlani ko'rmadik. Shundaqmi? Qiyosan shartli jumla qandaq? Faqatla albatta savol bilan uchragandi. Dialogni o'rganib bo'lib biz javob berishga tegishli savol bilan uchragandi. Va darsimizda yana dialogning jarayoni mazmunida ular qiyosan shartli jumla uchramdi. Shundaqmi? Xo'sh, undan bo'lsa majmuni yana odatdagi shartli jumla deb turib nima deb olamiz? Agar biz pulning hammasini xarjlasak yoki xarjlasak, biz yana kambag'al bo'lib qolamiz deydi. We'll be poor again, okay? Desa, deb bo'lib, what will we do then? What will deganni abim deb bergandim o'qish jarayoni. Mana o'qishingiz jarayonida. What will ni qisqartirib what will deb aytilib degandim. Undan so'ng what will we do then degani shu. Then degan andin degan gap bu majmuni oxirgi. What will we do degan biz nima qilamiz degan gap qo. Then andin desak, andin biz nima ish qilamiz demakchi qo'y. Yana abayq gapni qaytilsak, biz agar ash pulning hammasini xarjlasak, yana kambag'al bo'lib qolmaymiz deb bo'lib, andin biz nima ish qilamiz demakchi qo'y. What will we do then degani. Okay? Desa Brian qopib, if we spend all the money, we'll try and win the football pools again dedi. Agar biz xarjlasak ash pulning hammasini, if we spend all the money, okay, we'll try biz urinimiz deydi. And win yoki try degan urinish, tirishish degan gap bu. Yoki sinash degan ma'nosi bor. Win degan tutish, the football pools again, futbol qimorini yana bir qatam deydi. Ya'ni biz nimaga tirishib futbol qimorini yana tutamiz demakchi bu. Okay? We will try and win the football pools again. Ya'ni agar biz ash pulning hammasini xarjlab o'tib qolsak, qanday biz yana futbol qimorini o'ynasak bo'ladi emasmi demakchi bu. Desa Julie nima dedi? It's a pleasant dream. Bu bir go'zal tush deydi. But lekin everything depends on if. Hamma narsa if ga bog'liq deydi. Demakchi yodingizda bo'lsa, mana yangi so'zlarni tushundirganda dependni tushuntirib kelib mushta degandim. Bugungi darsimizda alaydiroq bir ma'no o'tdi. Asli ma'nosini nima degandim? Tayinish, beqinish degan ma'nosi bor degandim. Unda bo'lsa buning mishada qandaq? Everything depends on if degan majmuadan chiqib turdi. Hamma ish yoki hamma narsa tayinido ifqa, ya'ni ifqa tayinido, ya'ni ifqa bog'liq demakchi bu. Ya'ni depend name shuna on bilan birlashilib u mundamda narsaga bog'liq degan yerda shunday ishlatilgan deb bilib olsangiz bo'ladi. Okay? Xo'sh, it's a pleasant dream but everything depends on if degani
O bir güzel çözülürken hemen narsa şu ifqi bağlıyıq, əgərga bağlıyıq deməkçi şu. Əgər anda olsa manda qılımız, əgər manda olsa anda qılımız bu gapni deyişmək asan şu. Hemen narsa şu ifqi münasibətlik, ifqi bağlıyıq deməkçi. Əgər ustaq andan qığıl buldu, bu əməliyyatda yox, iş deməkçi o. Okay? Nayda qızğanlıq axırlaşdı bu diyalogum. Xoş, bundan sonra sualga cavab verirteyli. Bu sual abi men degandek qaysi shartli jumlaga kirdi? Odatdagi shartli jumlaga kiramdi yoki qiyosan shartli jumlaga kiramdi? Albatta qiyosan shartli jumlaga kiradi. Chunki bu yerda would deb qo'yadi. Would degan will ning o'tgan zaman shakli deb tushunsangiz, andin demakchi bu ikki oddiy jumladan tuzilgan bir murakkab jumlaningki oldingi oddiy jumlasi, ya'ni oldingi birinchi oddiy jumlasidagi will, would deb qo'yadi. İkinci adli cümlesideki have, had deb o'tgan zaman shakli ko'rdi. Demakchi will ning mu o'tgan zaman shakli, have ning mu o'tgan zaman shakli ko'rdi. Shuning uchun buni qiyosan shartli jumla deymiz. Ya'ni mushunda holatda kelsa, ya'ni will ning mu o'tgan zaman shakli, ikkinchi adli jumlaningki asosiy fe'l mu o'tgan zaman shakli kelib qolganda buni qiyosan shartli jumla deymiz. Ya'ni bir qiyosat, butunlay xiyoliy deyilgan gap. Bu amaliyotda yo'q. Odatdagi shartli jumlaga o'xshamaydi demoqchi. Uzun gapning qisqasi, bu jumlaning tarjimasi, agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, Julie nima qilishni xohlagan bo'ladi deydi. Javob: she would, yoki bo'lmasa, if she had the money, agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, if she had the money, Julie would travel, yoki Julie would see the world deb olaylik, o'zining asli gapi bu. I want to see the world degan to see the world. Okay? Demakchi, agar uningda pul bo'lgan bo'lsa, Julie dunyoni ko'rgan bo'ladi desak bo'ladi. If she had the money, Julie would see the world. I don't want a mink coat deb I want to see the world degan to'g'ri gapga asosan magatni dedim demoqchi bu. Okay? Agar qoyil bo'lmasangiz qanday? O'zingizning qo'yilgan javobingizni shu videoning tagidagi inkas qoldirgan joyga qoldirib qo'ying. Okay? Men o'qib inkas qaytarman. Xo'sh, shunda bo'lsa, yangi so'zlar va dialog munosabatlik mushunchilik deyli. Hamda biz qanday buni jiqnash qilmasa qilmaydi. If degan jumla shaklini qarang. 138 lesson 138. If degan jumla shaklini jiqnash qilmasa qilmaydi qarang. Dedim bu bugungi darsimizdagi faqatla nimada savolda dialog haqidagi bizdan so'ralgan savolda qiyosan shartli jumla keldi. Qolgan yerlarda qanday darsimizning boshqa 99% qismida odatdagi shartli jumla keladi. Chunki demakchi hozir biz ko'makchi bo'lgan nimalardimi? Mayli og'zaki mashqlarda bo'lsin, mayli yozuvchi mashqlarda bo'lsin, hammasida qanday odatdagi shartli jumla keladi. Chunki qiyosan shartli jumla kelmaydi. Qiyosan shartli jumlani hamda shu savolda ashla bir berib qoldi. Buni bilib qo'ysangiz bu qiyosan shartli jumla ekan dedi. Asosli esingizda tutilish tegishligi odatdagi shartli jumla. Okay, undan so'ng nazariyani so'zlab amaliy gap qaytib kelsak, number 1 va mo'may ballar bunday qarang. If you break this window, you'll have to pay for it. Agar sizlar ma derizani chiqarsanglar, break this window. Agar sizlar ma derizani chiqarsanglar, you'll have to pay for it. Have to degan qilmish bo'lmaydigan degan gap qo'yadi. You will, tushunasiz. You will have to pay for it degani sizlar uni to'lamasanglar bo'lmaydi dedi. Shunaqmi? Ya'ni agar sizlar ma derizani chiqarsanglar, uni to'lamasanglar bo'lmaydi dedi. Demakchi, bu bir ehtimolga intayin yaqin bir ahvol. Shunga odatdagi shartli jumlani ishlatamiz. Ehtimolga intayin yaqin bir ahvol. Shunga odatdagi shartli jumlani ishlatamiz. Agar qiyosiy, xiyolan degan bo'lsa, albatta qiyosan shartli jumlani ishlatgan bo'ladi. Gapni tushundingiz. Qarang, men ballar to'pni o'ynab shu tur o'tgan shu mo'may ularningki derizani chiqib o'tish xavfini yoki derizani chiqib o'tish ehtimolligini yo'qligiga qarab
odatdagi shartli jumlani ishlatyapsiz, buni tushunyapsiz, ha? Okay? Xo'sh, ikkinchisi qarasangiz, ayol yo'ldashig'imda da'vatida qarang. If you don't hurry, we'll miss the train. Agar siz tez bo'lmasangiz, ya'ni oldirmasangiz, biz poyezddan qatib qolamiz degan gap bu. Qarasangiz, yo'ldashi rostla oldirmagandek qiladi. Ha, kitob sotib bir yerda qanda xiyoliy kitob o'qib turganda qiladi. Ayoli undan buni kechikib qilish, poyezddan qatib qolish ehtimolligining yo'qligini ko'zda tutib qanda odatdagi shartli jumlani ishlatdik, buni tushunyapsiz, okay? If you don't hurry, we'll miss the train. Number 3. If he falls, he'll hurt himself. Qarang. Bu odam ustalga chiqib olib, ustalning ustiga bir o'rindiqni qo'yib, mallam pushkini almashtirib o'tiribdi yoki lam pushkini bijimga o'tiribdi. Demakchi, buningki mal turgan turqidan yiqilib ketish ehtimolligini yo'qorligiga qarab turib, ammo demakchi ayoli qizig'i da'vatidi. If he falls, agar u yiqilib ketsa, yoki agar u yiqilsa, he'll hurt himself, o'zini yaralantirib oldi yoki o'zini zaxmlantirib oldi degan gap bu. Okay? Hozirgi shartli jumla. Odatdagi shartli jumla. 4-dan boshlab men undaq arq ko'rinishini so'zlamayman, mana odatdagi shartli jumlaning arq ko'rinishini, ya'ni nimadan derak berdiganligini so'zlamayman, uni yuqorida deb bo'ldim, yetarlik bo'lar. Hamda ma'nosini tushuntirib o'tib ketmay qarang, ha. 4-rasmda if it rains tomorrow, we won't go to the seaside. Agar ati yomg'ir yog'sa, biz dengiz bo'yiga bormaymiz degan gap. Okay? Aslında qapqar bulut bo'lib ketibdi, shundan bu uning ehtimolligining yuz berish ehtimolligining yo'qligiga qarab da'vatgan gap bu. Okay? Number 5. If you feel better, you can get up. Karvatdagi bola nayt kulib kulimsirab ketibdi. Demakchi, buni ko'rib apsi deyli. If you feel better, agar yaxshiroq his qilgan bo'lsang, you can get up. O'rningdan tursang bo'ldi deydi. Okay? Kulib yotdi degan gap shu, o'rnidan turish ehtimolligi yo'qdir. Shunga shunday bir ifodalayotdi buni odatdagi shartli jumla bilan, okay? Number 6. If he sells that car, he can buy a new one. Agar u mashinani sotsa, u yangidan birini ola oladi degan gap bu. Okay? O'zingiz tushunsiz qolganni. Unda bo'lsa, nimalar og'zaki mashqlar o'zingiz qilib qoldi. Buni bo'lsa hisob qilmay, mening qilganimni o'zingiz o'z oldingizga bir qilib chiqmasangiz bo'lmaydi, okay? Written exercises, ya'ni yozmish mashqlar qarang. Read the conversation in lesson 137. Again, 137-darsdagi dialogni qayta o'qing degan gap. Then answer these questions and then ma'lum savollarga javob bering deydi, shunaqmi? Okay. Number 1 dan 8 gacha. Qarang. Birinchisidan da birma qolganini o'zingiz qilasiz, juma. Qila olasiz, yo'qmi o'zingizga ishini, ha? What is Brian doing? Brian nima ish qilyapti? Javob: Brian is doing the football pose. Brian is doing the football pose. Are you doing the football pose? deb so'ragan Kim Julie Brian deb shunday qo'y. Undasa javobimi? Masalning javobimi? Brian is doing the football pose deb desak bo'ldi. Qolganini o'zingiz qila olasiz, okay? O'zingizga ishini. Undasa B mashq keldi qarang. Answer these questions. Buni savollarga javob bering deb. Example: What will you do if you win a lot of money? Buni odatdagi shartli jumla, ya'ni what will you do? Siz nima ish qilasiz degan gap bu. If you win a lot of money. Agar siz jiq pul tutib olsangiz yoki ushsangiz. Deb bo'lib, stay at the best hotels. Eng yaxshi mehmonxonalarda turg'in deydi. Undan ashi gapni, ya'ni mana shu gapni ishlatib, eng yaxshi mehmonxonalarda turish degan gapni ishlatib, biz savolga javob beraylik deylik. Masalan, agar jiq pul tutsangiz nima ish qilasiz degan gapga, if I win a lot of money, I'll stay at the best hotels deb o'zgartiraylik demoqchi. If I win a lot of money, I will stay at the best hotels. Okay, sababini tushundirmayman, chunki obiyam yetarli tushundirdim. Shunaqa. Win, ya'ni tushundirmay deb turib yana tushuntiryaptim. Win asl shaklda keladi. Andan keyin ma'vo. Yana bir oddiy jumladagi fe'lning oldidagi
aldı qo'shiluvchi will deb keladi. Okay? Qolganlarni ishlayapmiz, albatta ishlayolasiz. Jami 9 dona jumla ekan, men birinchisini ishlatyapman. Qarang. What will he do if he misses the bus? Take taxi. Men bunga javob bermayman, javobga qarang. Mana savolga. If he misses the bus, if he misses the bus, if he misses the bus, he will take a taxi. If he misses the bus, he will take a taxi. Sebebini demeymen. Bilip olduğunuz çoxum özünüz mü? Qolgan özünüz qap qaldı, onda asa C məşq qılıb qaram. Write sentences using these words. Bunu sözlerini işletip cümlelerini yazınlar degan gap bu. Example qaram. Stay at the best hotels. He deydi. Onda asa bu cümleni munda tuzaydigan, munda o'zgartirgan qaram. He can stay at the best hotels if he is rich. Stay at the best hotels. He qandaq tuzaydiganmiz buni. Okay, eng yaxshi mehmonxonalarda turib tug'in yoki turish deb olsak buni. Okay, he ni ishlatib shu gapni bunda tuzab baqa degan ekanda, he can stay at the best hotels if he is rich. Ya'ni agar u boy bo'lsa, u eng yaxshi mehmonxonalarda tursa bo'ladi degan gap bu. Yoki u eng yaxshi mehmonxonalarda tursa bo'ladi agar u boy bo'lsa degan gap bu. Narsa shuni o'rnak qilib turib, 8-ni ishlaymiz, albatta ishlaymiz. Men birini ishlab bermay qarang. Live abroad, in chet elda yasha yoki chet elda yashash deb tushunsak, she degan o'g'u ayollardagi u. Narsa men bunda tuzab boqay qarang. She can live abroad if she is rich. Ya'ni u chet elda yashasa bo'ladi agar u boy bo'lsa desak bo'lgan bu. She can live abroad if she is rich. Okay? Tushundingmi? She can live abroad if she is rich. Agar u boy bo'lsa, chet elda yashasa bo'ladi deganda. Qolgan o'zingiz qilamiz, albatta qila olasiz. Savodashlar yana azroq chidib o'ting, ha. Keyingi soat 139 minutimiz. Yana bir darsda, yana bir qatimda 141, undan keyingisi 140 minutimiz. Shundan darsimiz tugaydi. Unda qilib darsdan, haqiqiy darsdan 3 qoldi. Mashg'ullik qo'shsak 6. Okay, unda olsa aman bo'ling, sabr taqdimingizga ko'p rahmat. Biz inshaalloh kelasi qatimda ko'rishaylik. Thank you very much. See you tomorrow.